sakinlik istegen ko'ngillar uchun. Sakina. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Hurmatli opa-singillarim, aka-ukalarim. Qo'lingizdagi ushbu roman Chanoq qal'a qamoqxonasida dunyoga kelgan. Asarni yozishni o'sha yerda boshladim va Istanbulda tamomladim. Yozuvchi degani zihniy xorg'inlikdan xoli bo'lgan holda qalamini qo'lga olishi va yozayotgan asari tugaguncha odamlardan biroz uzoq turishi zarur. Ana shunda ijodining foydasi, samarasi ko'proq bo'ladi. Bu ayniqsa roman yozuvchilar uchun zarur shartdir. Shovqin suronsiz, sokin bir makon. Faqatgina maslagi bilan ovora bir yurak kerak. Afsuski, zamonamizning g'alvali buhronlarining dastidan bunday imkoniyatni topa olmadim. Men ojiza opangiz mana shu shartlar ostida qo'lingizdagi Yolvoraman xiyonat qilma nomli kitobimni yozdim. Sizdan iltimosim shuki, agar bu asarimni ham boshqa kitoblarim kabi yoqtirib qolsangiz, atrofingizdagilarga tarqating. Unda boshqa asarlarimdagi kabi ko'z yoshi yo'q, ammo aqlning, tafakkurning nigohi bor. Yana bir iltimos. Kitobni o'qib tugatganingizdan keyin islomiy mavzuda qalam tebratadigan barcha ijodkorlar uchun Alloh rozi bo'lsin deb qo'ysangiz. Ajabmaski, biz ham o'sha karvonga qo'shilib qolsak. Balki sizning xolis duoingiz va niyatlaringiz sababidan qalamning uchidan islom birodarligi tomchilari va bir-birimizdan ayro qolmasmiz. Yo Parvardigor, bizga o'zing yordam ber. Bizga yordam bermasang, dushmanimiz qolib bir-birimizni bo'g'ishga, bir-birimizga zulm qilishga mahkum bo'lamiz. Sening roziliging uchun va faqatgina senga qul bo'lganim uchun yozdim. Yo Rabbim, guvoh bo'l. Menga sening guvohliging yetadi. Allohga omonat bo'linglar. Muhtaram birodarlarim, agar u xohlasa, jannatlarda uchrashish tilagi bilan. Amina Shinlikovla. 1990 yil 18 yanvar. Dortmund, Germaniya. Ona, iltimos ketmang. Ketmang, onajon, ketmang. Men sizsiz yasholmayman, iltimos. Ona. Ona, onajon. Amina, bolam uyg'on, uyg'on. Nima bo'lyapti senga? Ko'zingni och, tush ko'rdingmi? Yana o'ylanib yotdingmi? Ko'zlarini ishqalagancha javob qaytardi Amina. Albatta o'ylaymanda, onajon. Ertaga sudingiz bor. Otam bilan ajrashsangiz nima bo'ladi? Meni sizdan ayirsa nima qilaman? Amina yig'lar, Fatima xonim esa uni yupatishga urinardi. Nihoyat nonushtadan oldin qizi o'ziga keldi. Uning kayfiyatini ko'tarishni istadi. Qizim, kel. Senga bir ertak aytib beraman. Ancha zamonlar oldin bir telba qirol bo'lib, insonlarni yaxshi ko'rganlardan ayirishni xush ko'rar ekan. Bir kun qarasa, bolalar onalarini yaxshi ko'rarmish. Ulardan intiqom olish uchun shunday farmonlar chiqaribdiki, bolalar onalardan ajralishga majbur bo'libdi. Qirol nega bunday qiladi? Uning onasi yo'q ekanmi? Bor ekan, ammo ota-onasining kimligi aniq emas ekan. Bir kuni Zinnura ismli qizni onasidan ayirishibdi. U juda ko'p yig'labdi. Qirolni duoibad qilibdi. Qizchaning duosi ijobat bo'libdi. Yurtni qushlar bosibdi. Hatto qirolning saroyini vayron qilibdi. Qirolni o'rmon ichiga olib borib tashlashibdi. Shundan keyin yurt oldingi holiga qaytibdi. Hatto undan ham chiroyli bo'lib ketibdi. Keyin Zinnura vafot etibdi. Jannat bog'ida Alloh unga onasini ko'rsatibdi. Ona bola juda baxtiyor bo'lishibdi. Tushunmadim. Onajon, men baxtli bo'lishim uchun o'lishim kerakmi? Bilmayman, bolam, bilolmayman. Bizning bu dunyoda baxtli bo'lishimiz uchun nima kerak? Mezonlarimni yo'qotdim, qizim. Bilmayman. Ertasi kuni sudda Amina sudiyaga yolvordi. Iltimos, sudiya amaka, meni onamdan ayirmang. Men onamsiz yasholmayman. Iltimos, onamni beringlar menga.
Otamni ham. Ota-onam ajrashmasin. Ularga baqirib bering. Iltimos, sudya aka. Bolalik paytingizda sizning ham onangiz bo'lmaganmi? Bola onasidan ayrilib qanday baxtli bo'lishi mumkin? To'g'ri, lekin nima ham qila olardik, bolam? Otang onang bilan ajrashyapti. Onangni yaxshi ko'rmas ekan. Yolg'on sudya aka. Vallohi, otam yolg'on gapiryapti. Otamning onamga "Sen bir yonsan u dunyo bir yon" deganini o'z quloqim bilan eshitganman. Ammo hozir ajrashishni istayapti. Onang uning uchun yaxshi xotin emasmish. Jonim, onamni bunday demang, iltimos. Qarang, bechora qanchalar yig'layapti. Amina yosh to'la ko'zlarini otasiga qaratdi. Otasidan yordam kutardi. Sudya baland ovozda so'radi. Hurmatli Kamol Kelish, qizingizni eshitdingiz. Keling, oilangizni mana shu bola uchun asrab qoling. Qarang, xotiningiz ham yomon ayolga o'xshamaydi. Unga ham, o'zingizga ham jabr bo'ladi. Keyin pushaymon bo'lasiz. Yo'q, pushaymon bo'lmayman, janob sudya. Bu ayol bilan kelishib bo'lmaydi. U bilan hayotimni davom ettira olmayman. Sudya asabiy tarzda javob qaytardi. U ayol siz bilan qanday davom ettiradi hayotini? Ishni kelgusi oyning 11-chi kunigacha qoldiraman. Sizlarga o'ylab ko'rish uchun yana bir oy muhlat. Bu imkoniyatdan unumli foydalaning. Buning ustiga ajrashish uchun sabablar ham yetarli emas. Amina xursand bo'lib ketdi. Katta rahmat, sudya aka. Alloh sizni ham farzandlaringizdan ayirmasin. Nima qilishni bilmay qolgan Fatima xonim rahmat aytishni unutmadi. Sog' bo'ling, janob sudya. Huquqimni himoya qildingiz. Sizga nima deyishni ham bilmayapman. Suddan chiqib qishloqqa ketish taraddudida ekan, Fatima o'ziga o'zi gapirdi. Sudyalar adolatga bir tomonlama qaraydi deyishardi. Holbuki unday emas ekan. Gapini tugatmagan ham ediki, erining asabiy tarzda unga qarab kelayotganini ko'rdi. U yaqinlashib-yaqinlashmay Fatimaning yuziga tupurdi. Alloh jazoingni bersin. Boshimga bitgan balomisan? Sen bilan yashashni istamayman dedim-ku. Bu masala yopilgan. Kanadek menga yopishib olma. Meni sudyaning oldida sharmanda qilding. Sen ham istamayman deganingda hammasi tamom edi. Amina otasining so'zini kesdi. Ota, nega onam bilan yashashni xohlamaysiz? Onam sizga nima qildi? Jim bo'l. Bir qarich bo'ying bilan mendan hisob so'rayapsanmi? Kuningni ko'rsatib qo'yaman. Yana bir marta meni sudyaning oldida sharmanda qilsalaring, ko'radiganlaringni ko'rasanlar. Ota, bo'ldi qizim. Otangga yolvorma. Ta'sir qilmaydi. Uning ko'zi benomus tanzilada. Men bilan ajrashib, unga uylanadi. Men ahmoq esa bu odamga meni tashlab ketmang deya yolvorib yuribman. Albatta yolvorasan. Sen hali nimani ko'rding? Kuningni ko'rsatmasam, meni kamol deyishmasin. To'g'ri aytdingiz, juda to'g'ri. Chunki chorasizligimni ko'rib turibsiz. Bolamdan ayrilishni istamayotganimni ham bilasiz. Qo'lingdan kelsa berma. Qo'lingdan keladimi? Mening kuchim sudni sotib olishga ham yetadi. Senchi? Sen nima qila olasan? Fatima hayron qoldi. Nima? Sudni sotib olasizmi? Sud sotilar ekanmi? Bunaqa ishlarga sening aqling yetmaydi. Men qizimni olaman, bo'ldi tamom. Qaytib yuzimni ham ko'rmaysan. Ammo u mening ham bolam, to'g'rimi? Menga u zolim, sharafsiz, uning familiyasi kelish emas, kallesh bo'lishi kerak edi deyishganda. Ammo ishonmagandim. Rostdan ham nomardmisiz? Ammo bunga hech kim ishonmaydi. Chunki adolat haqida gapirganda o'zingizni adolatning timsoli qilib ko'rsatasiz. Jam bas qil. Adolat haqidagi gaplaringni qo'y. Albatta adolat haqida gapiraman. Hamma shunaqa emasmi? Qanaychi? Kim haqiqiy adolatni biladi? Haqiqiy adolat yer yuzida yo'q. Marsda bo'lsa bordir, ammo buni bilmayman. To'g'ri. Haqiqiy adolat qanday bo'lishini bilmasdan adolat bo'lmaydi albatta. Adolat bo'lganida
siz meni shunaqa yig'latar midingiz? Amina otasidan so'ralmay turolmadi. Ota, siz adolatsizmisiz? Bu nima deganing qizim? Adolatsiz bo'lganimda onangni o'ldirgan bo'lardim. Nima qildimki meni o'ldirasiz? Agar o'ldirish hunaringiz bo'lsa, o'zingizdagi zolim va marhamatsiz nafsingizni o'ldiring. Ana shunda balki odam bo'larsiz. Nima, hozir hayvonmanmi? Shunday demoqchimisan? Hozir seni so'yib tashlayman. Fatima qo'rqib ketdi. Yo'q, jahl ustida aytib yubordim. Shusiz ham asabim buzilib turibdi. Ajrashishga sabablarim yetarli emas ekan. Nima qilsam, sen bilan ajrashar ekanman bilmadim. Otajon, iltimos ajrashmang. Bunday qilsangiz men doim yig'layman. Yig'lasang yig'layver. Endi seni o'ylashim qoluvdi. Unaqada kimni o'ylaysiz? Eng ko'p o'yladiganingiz aroq bo'lsa. Hali uyingizdan ketmadim. Siz bilan sudma-sud yuribman. Uyalganim uchun otamga xabar bera olmayapman. Oh, Allohim, dardimni kimga aytsam? Kimga to'ksam ekan? Ko'zlariga yosh oldi Fatima. Aytsang aytaver otangga. Otangning o'tmishi haqida boshlab qolmay tag'in. Ertasi kuni Kamol kelish advokat Muhsin Chantaliga dardini dasturxon qildi. Sudya xotinim taraf bo'ldi. Ajratadiganga o'xshamaydi, ammo mening qarorim qat'iy. Albatta u bilan ajrashaman. Advokat ko'proq pul undirish ilinjida bu ishning ancha qiyinligini ta'kidladi. Bu oson bo'lmadi. Sudyani taniyman. Gap uqmaydiganlar xilidan. Ammo oldiga ozgina arpa solsak, bo'lmaydigan ishning o'zi yo'q bu olamda. Janob advokat, sizga ham ma'lumki, ajrashish uchun mening so'zlarimning o'zi yetarli emas ekan. Arzirli sabab topishim kerakmish. Xavotir olmang, biror sabab topamiz. Xotiningizning ko'zlari o'ynab turadimi yoki o'g'irlik odati bormi? Yo'q. Alloh shohidki, bunday narsalar yo'q unda. Yo'q bo'lsa, topamiz taqsir. Modomiki ajrashishga qaroringiz qat'iy ekan, unga loy chaplaymiz. Va ish tamoman hal bo'ladi. Masalan, xotinim boshqasini sevardi desangiz bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bunday qilsak, mening obro'yimga dog' tushadi. Meni haligindaqa deyishadi. Lapashang xotinini eplolmabdi deyishadi. Garchi men bir oila halovatini buzishni istamasam-da, sizlarning birga bo'lishingiz mumkin emasligini ko'rib, mana shuni o'ylagandim. Boshqa narsa toping. Xotinim dindor. Uning bunday ish qilmasligini qishloqdagi hamma biladi. Guvoh ham topa olmaymiz. Advokat xazina topgandek xursand bo'lib ketdi. Nima? Dindormi? Ha? Uranganmi? Albatta. Unaqada sababimiz aniq, tabriklayman. Nima bo'ldi, tushunmadim. Menga qarang. Xotiningiz ota turkchimi? Bilmadim. Menimcha ota turkchi emas. Shunday bo'lsa, qonun oldida javobgar bo'ladimi? Men bu holatga boshqa tomondan qarayapman. Arizada shunday ko'rsatasiz. Xotinim ota turkning g'oya va inqiloblariga qarshi. Men esa ota turkchiman. Shuning uchun mening xur fikrlarim bu qola xotinning fikrlariga to'g'ri kelmayapti. Ana shuning uchun ham o'rtamizda juda katta tushunmovchilik bor. Shunday desam, sudya ajratib yuboradimi? Zudlik bilan, azizim, zudlik bilan. Chunki bu sudyani yaxshi bilaman. Juda aqllisiz, janob advokat. Ustiga ustak, juda ayyorsiz ham. Huquqlarimni juda yaxshi himoya qilyapsiz. Adolat borligi yaxshida. Ha, shunaqaman, ayyor va o'z navbatida adolat tarafdoriman. Ota, adolat nima degani? Nega so'rayapsan? Adolatning nimaligiga qiziqyapman, ota. Adolat nohaqlikni ko'rarmikan? Javobni Fatima xonim berdi. Adolat zolimning nazarida uning g'alaba qozonishidir. Ammo haqiqiy adolat faqatgina haqning g'alabasidir. Onajon, unaqada siz g'alaba qilasiz. Chunki siz haqsiz. To'g'ri, men haqman. Lekin haqligimni hech kim tan olmaydi. Nihoyat sud kuni yetib keldi. Fatima xonim chuqur-chuqur nafas olib, qizi Aminaga qarar, ko'zlaridan marjon-marjon yosh to'kardi.
Bolajonim, qizim, Ominam. Sud bizni ajrashtirib, seni otangga bersa, men nima qilaman? U bilan ketmayman, onajon. O'lsam ham ketmayman. Yo'q, yo'q, qizim. G'ururiga tekkanim uchun seni albatta oladi. Seni menga ko'rsatib tursa, shunga ham roziman. Ammo ataylab ko'rsatmaydi. Yo'q, onajon, qo'rqmang. Men sudya amakiga ko'proq yalinaman, bizni ajratmaydi. Oh, Ominam, oh. Aslida otang bilan ajrashganimizga ko'p bo'ldi. Biroq sen uchun yashayotgandim. Bu ishning diniy mas'uliyati ham bor. Nima qilishni bilmay boshim qotib qoldi. Bobong eshitsa, meni kechirmaydi. Sen bilan yashashni xohlamagan erkakka nega hali ham yolvoryapsan? O'zligingni yo'qotdingmi? Nima balo deydi? Buning ustiga ajrashgan degan nom olaman. Ana undan keyin odamlarning gap so'zlaridan qochib qutula olmayman. Qo'shnilarnikiga chiqsam, ajrashgan xotin deya erlarini mendan qizg'anadi. Nima qilishni bilmayman, qizim. Ana bu kelayotgan otang emasmi? Ha? Yonida advokat bormi? Ha? Voy uyatsiz ey. Men bilan ajrashish uchun nimalar qilmayapti-ya? Men bu advokat amakiga ham yolvoraman, ona. Yo'q, qizim. Yo'q, jayronim. Allohdan qo'rqmaydigan insonlar pul bergan tomon bo'ladi. Mana shuni unutma. Ammo adolatni pul uchun sotgan bo'lishmaydimi, ona? Sotishadi, bolam. Sotishadi. Allohdan qo'rqmaydiganlar musulmonni ham pulga almashadi. Pul olgan joyini doim haq deb bilishadi. Ular otalarini ham sotishadi. Ammo bu nohaqlik gunoh emasmi? Fatima xonim achchiq-achchiq kuldi. Haq. Haq nima? Gunoh nima? Buni biladigani yo'q. Ominam, yo'q. Bu insonlarning mingdan birigina Allohdan qo'rqib, manfaati bor tomon foydasi uchun gapirmasligi mumkin. Insonlarning hammasi foydani ko'zlaydi, mana. Aytdim-ku. Mingdan bittasi bundan mustasno. Masalan, mana va advokat. Otangdan pul olyapti. Mening foydamga gapiradimi? Ona, biz ham advokat yollaylik unda. Bizning yonimizni olar balki. Oh, bolam. Seni tushunaman. Bu harakatlaring zamirida qanday olov turganini bilaman. Bizda advokat bo'lishi mumkin emas, bolam. Birinchi sababi pulimiz yo'q. Ikkinchidan, otang men bilan yashashni istamasa, uni advokat yollab qaytara olmayman, Ominam. Bu ayollik da'vosi emas, iymon da'vosiga haqorat bo'ladi. Men boshqa kurashmayman, jayronim. Iltimos, meni kechir. Otangga boshqa yolvormayman. Omina yig'laydi. Bunaqada, onajon, men onasiz qolamanmi? Mening sochlarimni kim taraydi? Men kimni onajon deyman? Mana shularni bir o'ylang, onajon, iltimos. Shu kungacha faqat seni deb chidab keldim, bolam. Faqat sen uchun. Meni umuman qadrlamaydigan odamga sen uchun chidadim. Mana shu payt sud nozirining ovozi kuydiruvchi o'q singari eshitildi. Kamol kelish, Fatima kelish. Navbat sizlarda. Ichkariga kiringlar. Fatima karaxt holda turgan edi. Birdan yonida advokatni ko'rishi bilan savolini so'ramay qo'ymadi. Janob advokat, bir oilaning buzilishi uchun olgan pullaringiz qanday tomog'ingizdan o'tadi? Qanday qilib o'zingizni bu kasbga munosib ko'rdingiz, hayronman. Vijdoningizni sumkangizga solib, fikrlaringizni dengizga tushirib yuborgansiz shekilli. Buning yana qanday izohi bo'lishi mumkin deb o'yladim. Gaplaringizga ehtiyot bo'ling, xonim. Haqorat qilyapsiz. Bu bizning vazifamiz. Istagan har kim advokat yollashi mumkin. Advokat yollamasin deganim yo'q. Advokat yollasin. Ammo oilani buzish uchun bo'lmasin. Ayblanuvchi haq bo'lsa, uni qutqarib qolish uchun yollasin. Jinoyat qilganlarni qutqarish uchun emas. Iltimos, va'z o'qimang, kech qolyapmiz. Kelish oilasida sud huzurida turardi. Sudya Kamol kelishdan so'radi. Ajrashmoqchi bo'lib da'vo ochibsiz. Ajrashish sababingiz nima? Kamol ko'z uchi bilan advokatiga qaragandan keyin javob berdi. Advokatim bor, afandam. U gapirsin.
advokat gap boshladi. Mijozim qiyin ahvolda qolgan. Xotini Fatima kelish Otaturk dushmanidir. Zero unga qaraladigan bo'lsa, sudya janoblari buni darrov tushunib olsa bo'ladi. Qarang, shariatga mos ravishda kiyinib olgan bu ayol. Bir tomon Otaturk tarafdori, ikkinchi tomon esa uning dushmani bo'lgach, oilada jiddiy kelishmovchiliklar yuz bergan va bu vaziyat mijozimning doimiy ravishda asablari buzilishiga olib kelgan. Advokat iddaolarini davom ettirar ekan, uni hayrat bilan tinglayotgan Fatima quloqlariga ishonmas. Oldingi sudda unga yaxshi munosabatda bo'lgan sudya birozdan so'ng erga tanbih berishni umid qilardi. Advokatning gaplari tugagandan keyin sudya Fatima xonimdan so'radi. Shu gaplar to'g'rimi? Siz Otaturkka qarshi gapirdingizmi? Yo'q afandim. Men na Otaturkka qarshi, na uning foydasiga gapirdim. Hech narsa demadim. Bu qanaqasi? Nega uning foydasi uchun gapirmadingiz? Demak, bu gaplar to'g'ri. Yo'q afandim. Buning aloqasi yo'q. Men qishloqda katta bo'lgan ayolman. Bunaqa ishlarga aqlim yetmaydi. Nega bilmaysiz? Ammo dinga kelganda dinni o'rganibsiz, non ko'rlar. Afandim, din boshqa narsa. Dinsiz bo'lish mumkin emas. Musulmon dinsiz bo'la olmaydi. Jim bo'ling. Gap qaytarishlarini istamayman. Otaturk bizga hayot berdi. U bo'lmaganida biz yo'q edik. Hozir inglizlarni qo'lida bo'lardik. Men bu ishlarni bilmayman afandim. Hozir kimning qo'lida ekanimizni ham bilmayman. Men Otaturkka qarshi gapirganim yo'q. Kerak bo'lsa qasam ichaman. Bu odam men bilan ajrashish uchun tuhmat qilyapti. Nima farqi bor? Maqtamayapsiz, demak yaxshi ham ko'rmaysiz. Ammo menga shunday ayib qo'yish mumkinmi, janob sudya? Sizning adolatingizda bormi bu? Buni qaranglar. Tili uzayib boryapti. Qishloq ayoli sudya qarshisida gapira olmas edi. Siz esa bemalol gapiryapsiz. Bizni ahmoq deb o'ylayapsizmi? Fatima chuqur bir nafas olgandan keyin alam va xazina to'la ovoz bilan javob qaytardi. Dard, g'am, taqdir, sevgi, zulmga uchrash. Mana shu kabi voqealar sodir bo'lganda inson gapiradi, albatta gapiradi. Hozir mening yuragim yonib ketyapti. Bu yurak ham ona, ham ayol, hamda bir jafokashning yuragi. Nima uchun gapirmayan? Sizdan nima uchun qo'rqay? Qalbimdagi olov qo'rquvdan buyukroq. Sizdan qo'rqishim uchun biror sabab bormi? Siz qo'rqinchli odammisiz? Sizdan qo'rqishim shartmi? So'ralmagan savollarga javob bermang. Shikoyatda Otaturkka qarshi gapirganingizga oid ikki guvoh borligi yozilgan. Bunga nima deysiz? Nimayam deya olardim. Bu odamlar har narsa deb yozishi mumkin. Bularga bir nima deb bo'lmaydi. Qiziq. Guvohlarning o'ziga guvoh kerak bo'lib turgan bu davrda kim menga qarshi guvohlik berishi mumkin? Men Otaturk haqida nima bilamanki, nima gapiraman? Men sizga aytdim. Ilmsiz, ko'p narsani tushunmaydigan bir ayolman. Bu ishlarga aqlim yetmaydi. Faqatgina buvam rahmatli juda boshqacha inson edi. Bir necha marta undan eshitgandim. Xalqqa Otaturkni munosib ravishda tushuntirishmayapti. Bu nohaqlik deganda. U haqida boshqa hech narsa bilmayman. Buvangizga ofaring. Otaturk xalqqa munosib ravishda tushuntirilmadi. Agar tushuntirilganda shunday bo'larmidi? Buvam ham xuddi shunday derdi afandim. Sudya yana Kamolga qaradi. Bu ayol bilan ajrashishga qaroringiz qat'iymi? Ha afandim. Undan qutulishni istayman. Bu bolacha, uni olib qolishni istaysizmi? Albatta afandim, istayman. Haqsiz. Mutaassif fikrlaydigan bu ayol bolaning miyasini chalkashtiradi. Balki allaqachon ulgurgandir ham. Boladan ham so'rab ko'raylikcha. Taxminlar to'g'ri chiqsa, bu kabi qaloq kishilarga bolani qoldirish mantiqan to'g'ri bo'lmaydi. Aminani yoniga chaqirgan sudya birinchi savolini berdi. Qani aytchi bolam, maktabga borasanmi? Ha afandim, 3 sinfda o'qiyman. Yoshim 1 yoshga katta qilib yozilgan. Bolam, qani aytchi, Otaturk kim? Bu yuk yo'lboshimiz. U biz uchun nima qildi? Yurtimizni dushmanlardan qutqardi. Dushmanni
dengizga cho'ktirdi. Nechanchi yil tug'ilgan? 1881 yil. Selanikda tug'ilgan. Uni yaxshi ko'rasanmi? Ota-onamdan ko'proq yaxshi ko'raman. Ustozim uni yaxshi ko'rmaganlar vatan xoinidir, kofirdir deydi. Yaxshi, barakalla. Onang senga Otaturk haqida nimadir dedimi? Yo'q, onamdan eshitmaganman. Sudya asabiylashib yana so'radi. Sizning guvohlaringizni eshitamiz. Ular shu yerdami? Ha, afandim. Chaqiring, kirsin. Guvohlardan biri sudya qarshisida edi. Sudya Fatimadan so'radi. Bu guvohni tanisizmi? Yo'q. Birinchi marta ko'rib turibman. Pulga sotib olingan bo'lsa kerak. Bu odam bizning qishloqdan emas. Aniqlashtirilsin, guvoh dedi. Men bitta qishloqdan emasman afandim. Bir kecha ularnikiga mehmon bo'lgandim. Yaxshi, qani gapira, o'sha kecha nima bo'ldi? Er-xotini o'rtasida nimalar bo'ldi? Ayol Otaturkka qarshi gapirar, bu odam esa uni jim qilishga urinardi. Fatima endi e'tiroz bildirmas, shunchaki guvohga qarab turardi. Sudya so'radi. Fatima kelish, biror nima deysizmi? Yo'q afandim. Umrimda bir marta uyimizga kelgan, bir piyola choyimni ichgan holda menga nisbatan mana shunday yolg'onlar uydira oladigan odamga aytilgan so'z o'z qadrini yo'qotadi. Aytadigan gapim yo'q. Amina kelish, qana aytcha, onang bilan qolishni xohlaysanmi? Yoki otang bilanmi? Ikkisini ham xohlayman. Iltimos, meni ota-onamdan ayirmang. Bunga chidolmayman, Sudiyam aka. Aslo chidolmayman. Seni onangning mutaassibligidan qutqarish uchun otangga beraman, bolam. Otang madaniyatliroq, zamon bilan hamnafas inson. Onangni qara. Bugungi zamon bilan, zamondoshlik bilan aloqasi yo'q. Iltimos, men onam bilan qolay. Hammasiga roziman. Otamning meni urishiga, hatto o'ldirishiga ham roziman. Iltimos, Sudiyam aka, meni onamdan ayirmang. Davomi bor. Sakina.